الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التائمة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرافئة وبأسق مقاما محمودا الذي وأتى وارزقنا شفعة يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa aqbatul muttaqin wa salatu wa salamu ala rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Amma bat, parvardigara ilahi alavanda Ramazan kullarini ilahi alavandasin hayirli qigin, barakatli qigin. Ilahi alavanda yilimiz hayirli, barakatli bosin. Dehqonlarni kasbkoriga xudo baraka bersin. Yurtimiz tinch, xonadonlarimiz avod bosin, xalqimiz farovon bosin. Tutgan ro'zalarimizni dargohida husn maqbulaylasin yarat parvardigor. Shukr qilsak, kelgusida Xudo xolasa, rizq nasibalarimiz bundan ham birchor bo'lgay, bundan ham yaxshi bo'lgay Xudo xolasa. Hammasi harakatda. Sendan harakat, mendan barakat degan yaratganning va'dasi bor. Shuning uchun doim harakatda bo'laylik. Bolalarga ilohiy olamonda yaxshi tarbiya beraylik. Ota-ona bolalariga yaxshi tarbiyadan ortiq hech narsa bera olmaydi. To'g'ri yo'ldan yarashtirmasin. Yaratgan Parvardigorning roziligini topib, ilohiy olamonda Allohning roziligini topib, jannat tikalini qo'liga kiritishga barcha namozxonlarimizga, oila a'zolarimizga, mahalladoshlarimizga, jami mu'min musulmonlarga shuni tilaymiz. Ikki dunyoda aziz yuzi mukarram bo'lib,
Allah'ın razılığını tavşu şerefine Allah nasip etsin. Rabbena atına fi dünya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve kina azabanlar. Bi fazlike ve keremike ve rahmetike ya erhamer ve. Thank you.